Bo'ldi. Musofir akalar, Rossiyani to'xtatamiz. Rossiyaga bormanglar. Rossiyadagilar O'zbekistonga qaytinglar. Chunki deputatlarimiz ham chiqib aytishyaptiki, Rossiyadan O'zbekistonga qaytish kerakligini. O'zbekistonda chiroyli kiyimlarda o'tirib olib, chiroyli kiyimlar kiyib olib, qo'lingizga iPhone 17 Pro Max ni olib olibda, musofirlar qaytinglar Rossiyadan deyotganlarga video murojaatimda. Musofirda ishlab 10 yil ishlasa ham bitta iPhone ga pulini qizg'angan musofirlar borda, ola olmaydigan musofirlar bor. Mana shu joyda ishlab, men shu paytgacha ko'rmadimki, posudomoykada ishlab yoki stroykalarda ishlab turib, yuringlar musofirlar, ketdik Rossiyadan, bizga kun berishmayapti degan musofirni men ko'rmadim. Hamma gap O'zbekistonda turib olib, kelinglar, Rossiyada sizlarga kun berishmayapti degan gapga qoldi butun internet. Musofirlarga oson tutmanglar. Rossiyada hech kim o'ynab yurgani yo'q. Havasga o'ynagani kelmaydi-da. Sizlar shunaqa qilib, sizlar chaqiraversalaring, bilasizlarmi O'zbekistonda nechta odam yana Rossiyaga kelgisi kelyapti? Pulsizlikdan, ishsizlikdan, chiroq svetsizlikdan, gazsizlikdan, suvsizlikdan Rossiyaga kelib ishlamoqchi bo'lishyapti. Ko'pchilik. Sizlar to'xtatolmaysizlar insonlarni. Sizlar shunaqa deb chaqirayotganlar. Borsinchi 100 ming pul berarmikinsizlar yoki bir xarajatini qilib berarmikinsizlar shu musofirlarda? Men hayron qolaman. Rossiyada yerdan ajrashgan yolg'iz ayollar ko'p deb aytasizlar. Nima uchun ko'p? Men butun shu ajrashgan ayollar nomidan emas, men o'zimni aytaman. O'zbekistonda 5-6 yil oldin yashaganimda ajrashgan ayollarga uylar ajratildi. Men o'shani olgani bordim, hokimiyatida ham o'sha boshlanish, o'sha qayerdan boshlansa hamma joyda boshimda erim yo'qligini bilishgan erkaklar hammasi noto'g'ri niyatda bo'lishdi. Musofirda yurishgan bo'lsa ayollar jonidan to'yib ketganligi uchun yurishibdi. Rossiyada musofirda ishlab yurgan bo'lsak, bir joyga kirib posudomoykada idish yuvsak ham biz halol pulimizni olamiz. Kimdir bizga nimadir taklif qilmaydi. Bilib bilmasdan o'zlaringcha vahima qilib, o'rislar bilan o'zbeklarni urushtirmanglar. Bitta yomon kun bu butun hayot yomon degani emas. Bitta yomon o'ris butun o'ris yomon degani emas. Bilasizlarmi, qanchadan qancha o'zbeklarning foydasi tegyapti o'zbeklarga? Qanchadan qancha o'zbeklar mana shu Rossiyada ishlab, to'y qilishdi, uy qilishdi, joy qilishdi, biznes qilishdi. Sizlar o'tirib olib, men bitta deputatni juda ham yaxshi ko'rardim, hurmat qilardim. Rasulbek deganmi shunaqa. O'tirib olib, Rossiya endi yo'q, kelinglar O'zbekistonga. Rasul aka, bo'pti boramiz. Siz eri yo'q ayollarga uy qilib bera olasizmi? Yoki ishsizlarga ish qilib bera olasizmi? O'zingiz aqlingiz yetmaydi-ku qilib berishga. Nima uchun endi o'zbeklarni sovutyapsiz? Bu 20% o'zbeklar qiynalayotgan bo'lsa, dokument qilishmagan, ruscha bilishmaydi, qonun qoidani bilishmaydi. Mana shu insonlar qiynalyapti. Bilasizmi, Rossiyada biznes ochganlar qancha? Shavermaxonalar, restoranlar ochgan o'zbeklarimiz qancha? Siz hammani nomidan gapirmang, sizlar hammani nomidan gapirmanglar. Rossiyani yomon otliqqa qo'ymanglar. Qanaqasiga suvini, nonini, tuzini yeb turib, shunday nimamiz qo'yib ketamiz Rossiyaga. Yomon deyalamiz biz. Bu narsa oson emas. Misol shaxsan men bormayman O'zbekistonga, bora olmayman. Uy qilishim kerak, joy qilishim kerak. Kamlarim bor, meni 2 ta farzandim bor, boshimda erim yo'q, men farzandlarimni to'yini qilishim kerak. O'zbekistonda nima ish qilaman? Aytingchi, men halol yo'lda tanlagan ayolman. Nima ish bor O'zbekistonda bunday ayolga? Bilib bilmasdan musofirga oson tutmanglar hech qachon. Mana shu joyda qisqacha g'amgin muzika bo'lishi kerak edi. Mayli, keyingi montajda qo'yib yuboramiz. Xo'p, iltimos videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ramiz va videoni mana shunaqa panika qilib, Rossiyaga bormang, Rossiyada Rossiyada qamayapti, itakdali deb katta blogerlar ham chiqishyapti-da shu narsani. Men ko'rib hayron qolaman. Nima sizlar o'ylaysizlar, Rossiyaga kimdir xohlab boradimi yoki Rossiyaga shunday ota-onasini, oilasini tashab kayf qilish uchun boradimi? Nima deb o'ylaysizlar? Rossiyaga kim xohlab maza qilib dam olish uchun boradi? Bu narsalar sizlarga yetkazib berish qiyin. Yaxshisi videoni oxirigacha ko'ringlar va ana undan keyin fikr bildiringlar. Haqiqatan ham Rossiyaga borgan o'zbek migrantlar O'zbekistonga qaytsinmi yoki yo'qmi?